Şu Peygamberimiz elqi kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Yani bir adamga yolg'onchilikdan yetarlik nima desa anlagan narsaning hammasini, anlagan gapning hammasini deb yurishning o'zi yolg'onchilikdan yetarlik deyish shu endi. Bir adam bir gapni debdi, yoki Facebookda yozibdi, yoki manda debdi, deblam dejuriydigan yo'q emas endi. Kim yozdi, kim deydi, kim dedi, uning manbasini, kelib chiqishi nada. Uni bizning necha millionni mush axborot xajlab turadigan dushmanimiz var. Bir millat hamda. Xitoydan iborat. Bu dushmanninki shunda Facebookda hamma yerda nurg'un odamlar bo'ldi hamda. Bizni o'zaro mashg'ul qilish, o'zaro birimizni selish, bunda har xil yomon g'arazli bilan cho desa, shunda har xil bizning jamiyatdagi bir saq odam qo'ymaslik hamda. Yani kişilerin hamma odamning mujohidning obro'yini to'kib, ulamoning obro'yini to'kib, tashkilotning obro'yini to'kib, oxirisida xalqning hech qaysini bisiga ishonmaydigan, bisi bilan hamkorlashmaydigan, bisiga gumon bilan qaraydigan bu shunday bir vaziyatni shakllantirish uchun cho desa, hamma odamning ustidan gap bordi. Bu shunday gaplarni ko'tarib yurish, buni deb yurish, bu sho'lning hammasi cho desa, o'zi bilib bilmay dushmanning foydasi uchun ishlab berishimdi. Lekin maoshsiz nurg'un insonlar dushmandan bir pul maosh olmay turib, dushmanninki manfaati uchun ishlaydigan gapga hamda bunda qalayimqan gaplarni ko'tarib yurish orqali. Shu bu masligimi alohida diqqat qilish lozim.